Assalomu alaykum. Mening ismim Madina. Yoshim 22-da. Mavzum hayotimda bo'lgan narsani sizlarga aytib bermoqchiman. Ba'zi bir qizlarimizga, bolalarimizga o'rnak bo'lsin degan sifatda. Xullas, 1-kursli paytdan bitta bola bilan tanishganman. Oldin juda ham sodda qiz bo'lganman. U bolaning gaplariga ishonganman. Biz internetda tanishganmiz, yozishganmiz 2-3 oy. Xullas, undan keyin ko'rishdik. Ko'rishganimizdan keyin bir-birimizga yaqin bo'ldik. Qo'limdan ushladi, achomladi, o'pdi. Bularga indamadim. Keyin ozgina vaqt o'tgandan keyin mendan golli rasmni so'rashni boshladi bola. Boshida qarshilik qildim bu rasmlarni tashlagani. Yo'q dedim, har xil bahonalar ham qilib ko'rdim. Keyin bu narsalardan keyin yaxshi ko'raman seni, menga ishonganman, senga uylanaman degani uchun gaplariga ishonib, men tashladim uning rasmlarimni ham. Xullas, ozgina vaqt o'tdi, uyga chaqirishni boshladi bola meni. Uyga chaqirganda har xil bahonalar qilib bormas edim. Bir kuni uning bahonasiga ishondimmi, yo shunchalik nimadir bo'ldiki, uni uyiga bordim. Uyga borgan paytim ichadigan suvga narsa qo'shib qo'ygan ekan, men uni bilmadim. Xullas, u menga pastel taklif qildi. U payt men bilmadim, xo'p deb qo'ydim bu narsaga. U bola bilan birga bo'ldik. Ozgina vaqtdan keyin homilador bo'lib qoldim. Homilador bo'lganim uydagilarim bilmasligi uchun sun yo'l bilan uni tushirdirdim. Bu narsani uydagilarim bilmadi. Ozgina vaqtdan keyin erga bermoqchi bo'lishdi meni uydagilarim, uy bo'lgan narsalarni bilib qolishdi, uydan haydab yuborishdi meni. Uydan haydab yuborishgandan keyin men uje uyga qaytib bormadim, ko'cha hayotiga chiqib ketdim. U bola mendan uzoqlashib ketdi, yo'q bo'lib ketdi, u bola meni tashlab ketdi. Shuncha payt aldab yurgan ekan. Ko'cha hayotiga chiqib ketganimdan keyin diskoteka, klublar, menga beganini bo'lgan narsalarni hammasi menga yaqinim bo'lib qoldi. Har kuni diskoteka, klublarda ichish-chekishlar har kunga holat bo'lib qoldi. Buning orasida men Dubayga ishlagani borib keldim. Dubayda ham ishladim, fohishalik qildim o'tdi. Men tengi qizlar, mendan katta qizlar ham bor edi o'tdi. Ular bilan birga shu ish qilardik. U yoqda Toshkent viloyatiga keldim. Dubaydan kelganimdan keyin bu yoqda ham bir qo'l ostimda 4-5 ta qizlar bor edi ishlaydiganlar. Ularga klient olib berardim, ishlashardi. Ularning orasida yana bitta bola bilan tanishdim. Ancha-muncha katta bola edi. Unga ham ishonib qo'ydim. U bilan birga bo'ldik. Undan homilador bo'ldim. Hozir 8 oylik qizalog'im bor mana. Aytmoqchi bo'lganim, fohishalik qilgan paytim ham erkaklar keladi. Faqatgina o'zini nafsini qondirish uchun keladi. Hech qanaqa yaxshi gap gapirish yo'q. Faqatgina ishi bitsa, o'zini nafsini qondira olsa bo'ldi. Shu bilan ketardi. Bu gaplarni bemalol aytayotganimning sababi yuragi tosh bo'lib ketgan deb o'ylashinglar mumkin. Ko'cha hayotiga chiqib ketgandan keyin, har xil gapni eshitgandan keyin ham butik har bitta erkakning gapi prosta hirsini qondirish uchun ham kelgandan keyin ham bu narsalardan kelgan menimcha любой odamni bag'ri tosh bo'lib ketadi. Menda ham shunaqa narsa bo'lib qolgan. Bemalol aytayotganim bilan, lekin bag'rim tosh bo'lganim bilan o'zim ichimdan nimalar o'tgan, hayotimda nimalar bo'lgan, faqat o'zim bilaman bu narsalarni. Keyin bolalarimizga bitta savol, mana qizingizlarga aytasizlar, men bunaqa rasm tashlagan, golli rasm tasha, men bitta ko'rib bo'ldi, o'chirib tashiman desalar, xo'p, u rasmni ko'rdinglar. Ko'rdinglar ham deylar, ichingizda nimadir hissiyot uyg'onadi. Keyin nima bo'ladi? Faqat rasm ko'raman, boshqa narsa so'ramayman deysizlar. U rasmni ko'rgandan keyingina mana hamma narsa boshlanadi. Rasmni ko'rdingiz deylar, keyin nima bo'ladi? Ko'rganingizdan keyin nimadir uyg'onadimi? Uju rasmni ko'rgan narsangizni hayotda ko'rgingiz keladi. Yo'q, bu narsa qilib ko'rgingiz keladi. Bundan nima foyda? Bu yo'lga kirishimni sababi ham menda birinchi pul bo'lgan. Ko'pchilikda menimcha pul bo'lsa kerak. Pul bo'lgandan keyin, xo'p dedi. Menda birinchi marta bo'lganidan keyingisida mana ikkinchi marta bo'ldim bu narsa. Menga pulga taqaldi bu narsa. Men majbur bo'ldim pul uchun xo'p deyishga bu narsaga. Ko'p qizlarimiz shunaqa bo'lib qoladiki, pul uchun xo'p deyishadi. Pul yetmagandan, pul zaril bo'lgan narsadan ham bu narsaga xo'p deyishadi. Mening yon atrofimdagi qizlar ham shunaqa bo'lib turib, ko'chaga chiqib ketgan qizlarimiz ham yaxshi xonadonlarga kelin bo'lib ketishadi. Nima yo'l bilan? Qizligini yana borib doktorga borib, hozir shunaqa qo'llari chiqib ketgan, tiktirib olishadi, yana erga tegishadi, hech nima bo'lmagandek. Bu narsa bolalar shu narsani bilinglarki, sizlar kutmaganinglarda bu narsa ham sizlarga kelib qoladi. Men yaxshi qizni oldim, uyoq-buyoq deb o'ylaysizlar. Lekin bu narsa hech ham kutmaganingizda bo'ladi.
Men o'zim guvoh bo'lganman bu narsani, yon atrofimdagi akalarim deymi, ukalarimmi, ko'chadagi o'g'il bola do'stlarimmi shu narsani boshidan o'tkazganlari ham bo'lgan. Meni har qanaqa gap bilan haqoratlagan paytda, meni fohishaga chiqarib, undan beshbattar yomon gaplarni gapirgandan keyin ham bu narsa o'ziga qaytganlari bor. Meni yon atrofimda mana shu ishlaydigan qizlarimdan olganlar ham bor, bilmasdan turib bu narsani ular bilishmagan. To'ydan keyin bildi bu narsani, u qizlar ham men qiz boraman deb innamni tiktirib olgandek bo'lib borib erga tegurishgan, hech kim bilmagan bu narsani. U narsani bilgandan keyin manimcha yo'li bu yerga chidamaydi, ko'pchilik ajrashib ketadi, ajrashishlar ham ko'p shundan kelib chiqadi. Maslahatim, erkaklar hushyor bo'linglar, keyin birovni qizini aldamanglar. Aldaganingizdan hech qanaqa foyda yo'q. Dubayga borib 6 oy ishlab keldim, o'tdan normalni summa yig'dim. Keyin o'zim viloyatim kelganimdan keyin kvartira oldim. O'tta 5-6 ta qizlarim bor edi. U qizlarim ichida eng kichkinasi bor edi. U ham xuddi mening hayotimga o'xshab bir bola bilan tanishgan va aldangan bolaga. Aldangandan keyin shu yo'lga kirib ketgan. Shu yo'lga kirishga u bola sababchi bo'lgan. Katta sababchi o'sha bola bo'lgan. Hammamizda ham bu narsa mana shu boshimda, mening boshimdagi o'tgan narsa bo'lgan narsalarda hammasida bola sababchi, bolalarni aldashi, aldab gapirishi, hayotini boshidan yolg'ondan boshlashi. Bitta narsani aytmoqchiman, bolalar erkak sifat bolalar, erkak sifat bolalarga tegishli bu gaplarim. Ozgina erkaklik hissi sizlarda bo'lsin, qizlarni aldamanglar. Ertagaki sizlar uylanasizlar, sizlarga ham xuddi bizdagi qismatli qiz uchrab qolishi mumkin. Sizlar bunisini bilmasdan aldab gaplashib yuraverasizlar. Rost shunaqa ekan, shunaqa niyatinglar bor, qiz bolaga aldamang, etinglar. Men senga uylana olmayman, lekin seni yaxshi ko'raman, xo'p, sen bilan gaplashaman deylar. Oqiz sizni yaxshi ko'rsa, sizda ko'yni bo'lsa, hech qachon sizga yo'q demaydi. Uylanaman deb turib, mamata qilayotgan ishingiz umuman bizga to'g'ri kelmaydi. Rost shunaqa bo'yaptimi? Shunaqa sizlarda xirs bormi? Qondirishingiz kerak, shu narsani etinglar. Yoki shunchalik bo'lmay ketsa, pulga hamma joyda bu narsa bor. Menimcha o'sha yerga boringlar, pulini to'lab, nima qilsanglar qilaveringlar. Bu yerdagi qizlarni, bizani yosh qizlarni aldamasdan. O'zimni xolasimda ishlaydigan eng kichkina qizimizda 18 yoshli qiz bo'lgan edi. Bu yerga kelib qo'limda yordam so'rab kelgan boshida, hayotini aytib bergan, hayoti meniki yoshligani uchun uni ham ish bilan ta'minladim. Men xolasimda ishladi va bir bola bilan tanishdim. Yaxshi, normalni boy odam edi. Odam u qizni ikkinchi xotin qilib olaman dedi. Bu ishidan chiqadi dedi, shu narsalarni bildi. Fohishalik qilishini bilganiga qaramasdan turib, u bola o'sha qizni oldi. Ikkinchi xotin qilib bo'lsa ham oldi va hozir hayoti yaxshi. Men xohlardimki, erkaklarimiz mana shunaqa bo'lishini. Xo'p, erkaklarimiz bunaqa bo'lgani bilan hamma fohishani olinglar deyilmayapti. Prosta ayollarni ham, qizlarni ham sizlar tushuninglar. Bu yo'lga hamma o'zi kirib qolmaydi. Ko'chada yurgan hamma qizni sizlar yomon deb bilasizlar. Ko'chada yuribdi, bu ko'cha qizi kim oladi deysizlar. O'ylab ko'ringlar, ko'chaga nima sababdan chiqyapti? Kim sababchi bo'yapti bu narsaga? Har doim ham yigitlarimiz sababchi qilmaymiz, lekin asnamni hozirgi paytda bolalar sababchi bo'yapti deb o'ylayman bu narsaga. Bolalar yaxshiroq hayotga realniroq qarab yurish-turishinglarni o'ylanglar. Keyin kelajagingizni ham ozgina o'ylanglar. Bu qilayotgan ishingiz to'g'ri yo'lga, yaxshi yo'lga olib kelmaydi hech qachon. Keyin erkaklarimiz, erkakman deb yurgan bolalar. Sizlar o'ylaysizlar, mamatda ko'chada ishkal bo'lib qolsa, ishkal bo'lgan paytda hech qachon o'g'il bola orqasida erkakman degan odam orqasidan anta 100 tasini, 80 tasini sudrab kelmaydi. Hozirgi bolalarimiz shunaqa ishkal bo'ldimi deylar, bir pasda telefon qilib, o'rtoq qattasan, aka qattasiz, shu bilan anta 80 tasini taxlab qo'yadi. Ay, erkakmisan, o'zing birga bir gaplashib ol. Ana uni erkak deydi. Orqasidan 100 odamni olib kelgan odam hech qachon erkak bo'lmaydi. Erkakmisan, o'zing hal qilasan hamma narsangni. Anta problemasini, hammaga dardini doston qilib o'tirmaydi erkak kishi bo'lgan odam. Men bolalarni ko'rdim, 18-17 yoshli bolalar, oila boqayotgan bolalarimiz bor. Oilasini bemalol boqa oladi, boquvchisi bo'lib, o'zi bemalol olib chiqa oladigan bolalarimiz bor. Yomon bolalar ham bor, erkakman deb yurgan bolalarimiz qo'shtanochida erkaklar. Unaqa bolalarimiz ko'payib ketyapti. Men bu gapim bilan bolalar yomon demoqchi emasman, yaxshi bolalar ham bor. Yaxshi qizlarimiz ham bor, yomon qizlarimiz ham bor. Men shuncha mana vaqt ichida, ko'cha hayoti ichida hamma narsani bildim, ko'p narsani bildim. Bolalarimiz hozir mana hozirgi bolalarni ko'pi adasini, oyisini puliga kayf qilib yuribdi. Ko'chada 3-4 sini topa olmaydi. Bu narsaga aqli ham yetmaydi ularni. Otasini bergan pulini olib kayf qilib yuradi, yana ko'chada qizlarni izvacha qilishni bilishadi, qizlarga nimadirlarni priglagat qilishadi. O'zini puli bilan emas, bular hammasi ota-onasining puliga ishonib yurgan bolalarniki.
erkakmisan, rost yaxshi ko'rdim, yaxshi ko'raman deb boshlavasanmi? Erkak kishi yaxshi ko'rdim, demak, oxirgacha olib ketadi. Qiyin vaziyatda, shunaqa vaziyat bo'lib qoldimi, o'zi bilan bo'ldimi shu narsa? Demak, shu narsani bu yoqqa oxirgacha oqlashi ham kerak. Erkak emas bolalarimiz bo'ldi, o'sha ishini bitirib olguncha, ishi bitdi, bo'ldi, shu bilan seni ko'rmayman, boshqa meni besta qilmasa shunaqalar bo'ladi. Bu hozirgi bolalarimizga odatiy hol bo'lib qolyapti. Bitta qiz bilan emas, to'rtta beshasi bilan gaplashib ish qilib ketganlari ham bor. Men aytmoqchi bo'lganim, erkak bo'linglar, bolalar erkak bo'linglar. Eng birinchisi shu narsa sizlarda. Yaxshi ko'rdinglarmi, oxirgacha olib ketinglar, og'ir kunida ham, yaxshi kunida ham yoningda bo'linglar. Yaxshi ko'rgan odam lekin hech qachon yaxshi ko'rgan qiziga, olmoqchi bo'lgan qiziga bu narsani taklif qilmaydi, menga rasm tashlab demaydi. Bolalarimiz, ey qizlar ham shuni bilib olinglar. Ishonaman, unaqa qilaman, meni yaxshi ko'radi, menga uylanadi, nima qilibdi, barib ko'radi-yu deganlari ham bor. Lekin bu narsani ko'rgan bilan o'zi bo'ldi, povutini berdi deydi, ko'cha tilida aytganda, bo'ldi, povutini berdi-yu deydi, buni uylanmayman men deb, prosta yurib-yurib kayfini qilib oladi, bo'ldi. Shu bilan qizlarning hayoti barbod bo'lgan bo'ladi, bola bu yoqda yana hech nima bo'lmagandek boshqa qizni aldab yuraveradi. Bu bolalarimizga hech nima emas. Qiz bola, qiz bola, qiz bolaning nomi og'irdi. O'g'il bolalarimiz 100 ta qiz bilan yursa ham u o'g'il bola degan nomi bor. Gapim oxirida nima demoqchiman? Bu gaplarim bilan men bu hayotimni aytib berishimdan maqsadim u kimga meni foydam tegsa, bu narsani men hayotimni eshitgandan keyin o'ziga ozgina o'rnaydi deb bilsa, foydasi tegan bo'lsa, bu gaplarimni men juda ham xursand bo'laman. Ibrikda bolalar, yigitlarimiz meni gapimdan ozgina olib, o'rniga olib o'zini yurishtirishini to'g'rilasa, qizlarimiz ozgina hayotga jiddiyroq boqsa, men bu narsadan xursand bo'laman. Erkak kishilarga aytmoqchi bo'lgan gapim, har doim gapingizga javob beringlar. Gapiga javob berib, har bitta og'zidan chiqayotgan gapiga javob bergan erkak kishi ana o'sha erkak kishi bo'ladi. Men shunaqa erkak kishilarga tan beraman, rahmat deyman. Kelajakda mana oila qurdinglarmi? Oilada hamma narsa bo'lishi mumkin. Qiyinchilik bo'ladi, yaxshi kunlar bo'ladi, og'ir kunlar bo'ladi, hammasida, hammasiga chidab oila bilan birgalikda yengib o'tsanglar, ana o'sha shirin bola, shirin baxt ana o'sha bo'ladi. Ko'cha hayotiga chiqib ketgan qizlarimizga ham maslahatim, sekingina o'zimizni to'g'rilasak, qizlar jonlar hammasi yaxshi bo'ladi. Keyin bolalarga haddan ko'p ham ishonmanglar deyman oxirgi gapim bilan. Keyin erkaklarimiz ayol kishini hurmat qilsin, hech qachon ayollarni, qizlarimizni aldashmasin. Kimdir ko'yniga tegib qo'ygan bo'lsa bu gaplarim, yodiliga tegigan bo'lsa, men bor uzr deyman. Lekin bularni aytishimga hayot o'zi majbur qilib qo'ydi. Mayon atrofimdagilardan ham ko'rganim uchun bu narsani. Bu kimga sal bo'lsa ham o'rnak bo'lsin va hayotida dars bo'lsin degan maqsadda ham aytib berdim bu narsani. E'tiboringiz uchun rahmat kattakon.